Obunachilar bolalar, do'stlar. Yo'q, hey, yo'q, menga salom do'stlar. Sizlar bilan men Bahrom bugun biza Car Park o'yinda video chiqaryaptik. Do'stlar, bo'lmasam videoni boshladik. Bo'lmasam ketdi, biz videoni boshladik. Sekin mashinaga o'tirib, reyda ekan mashina, lekin do'stlar biza like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Biz oyoqda 50 ta bo'lishimiz kerak do'stlar. Do'stlar, kim Roblox o'ynasa, akam shu ссылка da qoldirib qo'yaman. Hozir Telegramga kirib o'qib ko'raman, keyin kommentariyada yozib qo'yaman. Sekin gazli. Hamma kutgan do'stlar, o'sha yangi video qachon chiqadi debsizlar. Chiqadi endi do'stlar, mana chiqyapti sekin sekin, biz ham harakat qilyaptik do'stlar. Eng qizig'i, cho'ta bu telefonim qotyapti do'stlar. Xo'p, bo'lmasam gazli emas. Grafikani to'g'rilash kerak. Grafika lekin baland turibdi-da. Mana ishladi. Mana ishlasa kerak. Endi qotyapti do'stlar, qotadi endi. Lekin uncha munchalik uncha zo'r qot anaqa qotib ishlamayapti-da, lekin нормальный. Чётки. Do'stlar, mana bu tumonni tumon edimi, tumon edimi? Mana shuni yo'qotish kerak. Yo'qotamiz, yo'q, yo'qotamiz. Yo'q, yo'qotmay qo'yaveraylik. Videoga zo'r zo'r tushiryapti. Like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar, chunki oy oxirida biza 50 ta bo'lishimiz kerak. Yo, what the fuck do'stlar? Nima bu? Vay do'stlar, what the fuck, mana uni qaranglar. Yo'qma yo do'stlar. Mana kalboshni o'rtaylarga chiqarib qo'yaman. Like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Mana uni qaranglar. Nimadirlar qilib tashlabdi lekin. Like bosib qo'yinglar do'stlar. Biz oy oxirida 50 ta bo'lishimiz kerak. Yo, what the fuck? Xo'p do'stlar, biza vay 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 vay. Bugun do'stlar biza buni montaj qilamiz. Boshqa videolar montaj bo'lmasa, lekin bunisi anavi montaj bo'ladi. Yo, stop obunachilar do'stlar. Qaranglar, sizlar shuncha videoni ko'rasizlar, lekin sizlar like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Unutasizlar do'stlar. Sizlar like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Ye do'stlar, men mana mersim qayerda? Mana mersim qayerda? Bu kimning BMWsi? Hammanglar kim BMW desa ham, lekin Misr BMW ekan. Misr emas, bo'ladi, lekin cho'tki ekan tortilishi. Xo'p do'stlar, yo, ma yo tuman. Mashinam abjang chiqib ketdi. Shu yerda videoni tugatamiz aka do'stlar. Nima qilishni bilmayman. Qaranglar, abjang. A few moments later, 2,000 years later, one eternity later.